shaharlar уже odamlarga qulay emas avtobuslarni yo'llari ajratilgani ya'ni bu to'g'ri holat kerakli holat amsterdam и hmm. kopengagen va parij bo'lsa kerak o'tgan 10 yillikda o'zbek madaniyatining vizual kodi yo'qolib bordi dizaynerlar brendlar hamda ijodkorlar o'z ishlarida stoklardagi tayyor naqshlardan foydalanib kelishdi lekin afsuski bu an'anaviy o'zbek naqshlari emas ma'lumki o'zbek naqshlari haqidagi bilimlar avloddan avlodga o'tib kelgan va bugungi kunda ushbu bilimlarni vizual tilda saqlab kelayotganlar ham amaliy san'at ustalaridir o'zbekistondagi birinchi raqamli bank sanalgan tbc uzbekistan ushbu qimmatli naqshlarni bo'lajak avlodlarga yetkazish hamda mamlakat madaniy merosini saqlab qolish maqsadida mazkur naqshlarni raqamlashtirishga bel bog'ladi va professionallar jamoasini jalb etgan holda naqshlarning raqamli katalogini yaratdi ikki ming yigirma birinchi yilning bahorida loyiha ishtirokchilari o'zbekiston shaharlari bo'ylab uyushtirilgan ekspeditsya litseyga yo'l olishdi hamda milliy muzeylar madaniyat markazlari hamda ustaxonalarga tashrif buyurgan holda ko'plab naqshlarni raqamlashtirishga muvaffaq bo'lishdi ikki ming yigirma uchinchi yilning iyun oyida esa jamoa uchinchi ekspeditsiyani yakunladi bugungi kunda istagan foydalanuvchi tbc ornaments nuqta uz saytiga kirgan holda o'zbek milliy naqshlarining raqamli shaklidan foydalanishi mumkin ko'plab mahalliy kompaniyalar va brendlar ham ushbu naqshlardan foydalanishga ulgurishdi tbc ornaments loyihasi doirasida to'plangan naqshlar maktab darsliklariga kiritilibgina qolmay shahar festivallarining brend uchun ishlatildi loyiha haqida batafsil ma'lumotni video ostidan yoki video ostidagi havola orqali topishingiz mumkin ho'p bizada bugun mehmonimiz iskandar soliyev arxitektor urbanist urbanist deyishganda o'zi har doim qiziqardim to'g'risini aytsam ya'ni to'liq shu soha nimani bildirishini tushunmas edim man haligacha tushunmayman to'g'risi urbanizm nima urbanistika shu haqida tushuncha bersangiz hammaga salom taklif uchun rahmat podkastinglarga urbanist bu o'zi urbanizm deganda masalan yaqinda paydo bo'lgan qanaqadir fan deb qarasa ham bo'ladi как fan sifatida ya'ni bu oldingacha qanaqadir filosofiyaga o'xshagan narsa desa ham bo'lardi lekin yaqindan beri masalan rivojlanib bu fan ko'proq shaharlarni e, to'g'ri e, rivojlanishini o'rganadigan fan ya'ni shaharlarni e, устойhivost qanday hmm. e, qilib e, bu darajaga yetishi ya'ni qanday qilib to'g'ri ishlatishi e, yoki qanday qilib shu darajagacha kelishi shu narsalarni o'rganadigan fan ya'ni qanday qilib shaharlarni shunaqa qurish kerakki ular u yerda yashayotgan odamlarga muammo yetkazmasin ya'ni masalan piyodalar bemalol yursin ko'chada qiynalmasdan moshinalar ham qiynalsa ham bemalol yursin sodda sodda dgan soha hamma uchun teng shaharni qurish a u qanaqa qilib mana masalan hop urbanistlar paydo bo'ldida va shaharlar allaqachon qurilib bo'lganku qanaqa qilib qurilib bo'lgan shaharni o'zgartirish mumkin qarang o'n to'qqizinchi asr oxirida как раз industrializatsiya kuchayib boshqa bo'lib shaharlar rivojlanib mashinalar ko'payib ungacha bo'lgan vaqtlar boshqacharoq odamlar ko'proq piyoda yurgan yoki otlarda aravalarda moshinalar paydo bo'lgandan keyin unga boshqacharoq infrastrukturala qurilish boshlandi shuni ortidan odamlar shaharlarda urbanistatsiya darajasi oshib zichlash boshladi ya'ni odam ko'payib ketdi shaharlarda e, shuning uchun ularni e, to'g'ri e, muhit yaratish uchun qanaqadir sproslar paydo bo'ldi shularni e, o'rganayotganda qarasa ko'p narsalar u muammoga aylanyapti ya'ni e, mashinalar ko'payib ketyapti mm -hmm. atrof muhit zararlanyapti yoki shaharlar уje odamlarga qulay emas faqat e, qandaydir ziyon keltirishni boshlayapti va ko'p odamlar <laughs> shaharda yashayotganda qanaqadir <laughs> kasalliklar <laughs> yoki depressiya deysizmi boshqa deysizmi shunday ko'p bir <laughs> biriga bog'liq bo'lgan sabablarni ko'payish ortidan odamlar <laughs> shularni o'rganayotgan vaqtida endi shunday urbanizatsiyaga urbanizmga o'xshagan narsalar paydo bo'lyapti ya'ni fan endi bularning asosiy sababi shu ya'ni shularni o'rganishni boshlaganda shu narsalar paydo bo'la boshladi ya'ni ubanizm aynanhi o'n to'qqizinchi asr oxiri yigirmanchi asr boshlari va asosiy meni nazarimda asosiy misollaridan biri bunga masalan barselonaning yangitdan qilingan gemplani o'sha o'n to'qqizinchi asr oxirlari va yigirmanchi asr boshlarida uje barselonnin yangi bilsaar setkaga o'xshab qilingan yangi o'ylangan tizimlari va shunga o'xshash ya'ni keyinchalik yana bu fanga kattaroqs hissa qo'shgan odamlar bor bu jeyn jacobs ıı, amerikalik barselonani setka qilib qurilganligini aytyapsiz u an burchak bo'lib moshnalar kirmaydigan zonalar qurilganda to'g'rimi ha kvartal kvartalniy застройка deydi ya'ni bitta blok bir yuz yigirmaga bir yuz yigirma metr oralig'ida joylashgan ko'chalarni hosil qiladigan uylar yani qurilgan o'rtasi privatniy zona bo'lib ichkarida dvori bo'ladi ko'chaga chiqqaningizda уже ощий anaqa hudud umumiy hudud endi umuman setkani oladigan bo'lsak bu ham bugun paydo o'sha o'n to'qqizinchi asrda paydo bo'lib qolmadi bu bu ham miloddan avvalgi asrlarga yunonlarga borib taqaladi u vaqtlarda ham bo'lgan u vaqtlarda ham yozilgan masalan yunon olimlari platon platon bilan uning shu buyuk odamlarmia shu shularning даже bahsi bor ya'ni bittasi ustozi platon aytadi shaharlarni bir bir unaqa boshqa tashqi tashqi davlatga tashqi davlatlar bilan bog'liqligini bog'liqligi bo'lmasligi kerak ya'ni ular ulardan bog'liq bo'lmagan holda rivojlanishni bilish kerak uh -huh. e, dengizga muhtoj bo'lib qolmaslik kerak degan fikr bo'lsa u qarama qarshi fikrlarni aytgan ya'ni yo'q unaqa bo'lmasligi kerak shaharlar rivojlanishni dengiz bilan bog'liq bu наоборот uh, uh, yaxshi ya'ni dengiz bo'yida bo'lsa rivojlanishga oson bo'ladi boshqa shaharlar bilan aloqalar oson bo'lishi kerak shaharlarni qurganda o'sha setka как раз o'sha setkalarni gapirib o'tadi uylar kvartal shaklida bo'lib ko'chalarni tashkil qilish kerak uylar va o'rtasida o'zini приватный hududi bo'lishi kerak degan xususiy zonasi ha umumiy anaqa интимный zonasi desa ham bo'ladi shu общий hudud и ko'cha tomon bo'lishi kerak degan fikrlar o'sha vaqtda ham bo'lgan va bu narsani rim shaharlari qoldiqlarida ham bilsanglar bor qolgan keyin xud shunga o'xshagan narsalar xitoyni shaharlarida bor ya'ni o'sha blok sistemasi bu aynan yangi narsa emas yai oldin ham bo'lgan u chetlari shunchaki moshina o't olmaydigan qilib cheklangan to'g'rimi masalan o'sha anaqa o'zi сетka gumbaz deyilarmidi nima deyilardi yo'q сетка bu anai shakl ha shakyo tushundim anaqa shu chetlari xullas moshina kirolmaydigan qilib yasalgan odamnir uh, ichida bemalol uh, stresssiz moshinasiz yashashi uchun masalan bizga o'xshab oynani tagiga mundoq qarashing bilan parkovka yotgan bo'ladiku uyingga kiraman krem deyishingdan ham oldin oldinrosa stress bo'lasan moshinan qatga qo'yaman qatga qo'yaman -ke deb keyin ha yoki shunchaki hovlingda aylanaman desan moshina bo'lib yotgan bo'ladiku ana shunaqa holatlarni oldini oladi o'zi uh, mana stress deb qoldingiz odamlar uh, bu narsani sezmaydi ayniqsa bizani odamlar chunki uh, oldindan uh, avtomobillar uchun shahar bo'lgani uchun shaharli bo'lgani uchun bizanikilar ha shunaqa bo'lishi kerak uh, bu holat uh, oddiy holat oddiy holat uh, va bizani odamlar sezmasa ham kerak ular shu moshinalar ko'payib ketganda hamma yoqda moshina bo'lganda shunaqa xususiy zonalar bo'lmaganidan stressga tushib qolishini odamlar bilmayotgan ham bo'lsa kerak bizda hozir bu buni uh, o'rganish qiyin masala ya'ni ekonomik holatimiz ham yaxshi emas chunki odamlar masalan park yoki boshqa hududlar bo'lsin ular ularning deyarli vaqti ham yo'q oddiy asosiy aholini oladigan bo'lsangiz ish idan keladigan vaqtda ular oila bilan deyarli vaqt ham o'tkazmaydi yoki ko'chaga chiqib aylanish unaqasi ham yo'q park degan narsalar uh, to'g'ri aytdinglar masalan bizda hozir deyarli park degan иmenно tinch aylanish mumkin bo'lgan holatlar ham sharoit yo'q ya'ni tinch sokin parklar yo'q bor bo'lsa ham bitta yoki ikkita sanaysiz qolgani attraksionga ge aylanib ketadi ya'ni kommersiyaga aralashib ko'p narsalar aralashib ketadi ya'ni work life balance balanc yani ahamiyat bersanglar masalan chet el davlatlarida work life balance ya'ni ish va hayot bilan ish va hayot orasidagi balans odamlarda bor ishdan vaqtliroq ketishadi обязательно majburan ketqazib yuborishadi ham shundan keyin agarda masalan g'arbiy davlat kelib qolsangiz soat besh oltilarda parklar to'la restoranlar to'la odamlar o'zini ishi bilan shug'ullanib yurgan bo'ladi soat to'qqizgacha o'ngacha hech kim ishda o'tirmaydi shuning uchun ham ularda muhtoj bor <laughs> demoqchisiz toshkentni oladigan bo'lsak bu yerda endi ozgina urbanizirvannый desa bo'ladi toshkentni boshqa viloyatlarimizga nisbatan bu yerda agar tinch sokin paklar qilsangiz kechasi to'lishi aniq e, masalan yapon bog'i pulli bo'lishiga qaramay e, kirsanglar e, odam to'la bo'ladi mm -hmm. dam olib yotishgan bo'ladi masalan maysalarda oilasi bilan kelib e, sokinlikni qidirib kelishgan bo'ladi agar e, sharoit yaratilsa u yerlar to'la beradi e, faqat bu narsani e, odamlar bilmaydi ya'ni mm -hmm. u masalan hozir siz apros qilib sizga attraksion kerakmi yoki sokin park desangiz sokin parkni qadrini bilmaydida attraksion kerak bolalarimni o'ynataman deb yozishi mumkin lekin siz unga alternativ variantlarni qo'yib bersangiz shahar bo'ylab albatta keyinchalik biladi ya'ni ishdan kelib dam olib oila bilan bo, ko'chaga chiqib parklarda o'tirib vaqt o'tkazish ham ancha asabni tinchlantiradi boshqa bo'ladi sog'likka foyda bu narsani yaratib bermaganingizcha u narsa qiyin masalan bilish odamni tabiiy holatni tushunish qiyin a hmm. endi bu boshqa tomon ya'ni bizda ham ek ekonomik tomon tamam bor ham bu tomon tamam bor ya'ni biz shaharni e, e, noto'g'ri qurib qo'yib turib uni e, odamlarni e, masalan ayblash ham noto'g'ri ya'ni ularga qanaqadir to'g'ri shahar qurib berilsa o'sha yo'nalish berilsa keyinchalik odamlar ham o'zgarishni boshlashi mumkin ya'ni bu yerda shahar shaharsoz desam noto'g'ri bo'ladi ya'ni bu yerda уже politika siyosat darajasida bo'lishi kerak ya'ni odamlarga yaratish shaharni yaratishda qulay qilib yaratish kerak keyin man o'ylashim bo'yicha mana bizada parklar ular qayertadir alohida turadiku uyergacha borish kerak ya'ni moshinada baribir borasiz ya'ni parkni dam olish uchun baribir moshinaga o'tirib qayergadir uzoq joyga kichkina sayohat qilib parkovka qilib keyin parkka kirasiz o'lashim bo'yicha odamlarda shu narsa parklarni qadrlash tabiiy rivojlanishi uchun mana mani havasim kimga keladi bilasanmi summa oldida yashaydiganlarga keladi chunki summa oldida yashaydiganlar shundoq ko'chaga chiqadi park shundoq har kuni ishdan işte kelsa ham kech kelsa ham bemalol parkda ozgina aylanib skameykada o'tirib qo'lni orqaga orqaga qilib cholga o'xshab aylanish <laughs> mumkin o'shalarga <laughs> rosa havasim keladi o'shalar bir payt bo'luvdiku parki nimadir qilishmoqchi edi shu summa atrofida yashaydigan odamlar hammasi birga chiqib protest qilishgan yo'q голубойz ha ha yo'q qurmaysizlar qilmaysizlar deb hammasi turbolgan yangi o'zbekiston anaqasini qurishmoqchi bo'lgan statuyami nimadir qilishmoqchi edi stellani qilishmoqchi bo'ldi keyin qarshilik bildirishdi yangi o'zbekiston parkiga o'tkazishdi yaxshiham shunaqa qilishgan anaqa salqin joy endi mana hop shaharimiz qurilib bo'lganku qurilib bo'lgan shaharni o'sha savol berdim qurilib bo'lgan shaharni qanaqa qilib o'zgartirish mumkin qanaqa qilib qurilib bo'lingan shaharda masalan shunaqa sharoitlarni yaratish mumkin qurib bo'lilgan shaharda hozir endi buzib ash yo'q buzib tashlamaysiz hozirgi holatdan kelib chiqadigan bo'lsak birinchi navbatda jamoat transporti rivojlantiriladi ya'ni mobilnос siz bir nuqtadan ikkinchi nuqtaga yetib olishingiz faqat shaxsiy avtomobilda emas piyoda deylik yaqin masofaga velosipedda deylik yoki jamoat transportlarida deylik oson yetib olishingiz birinchi o'rinda ya'ni bu uje bo'ldi degani sizda уje tratuarga chiqdingiz u yerda sharoit bor degani ya'ni велодорожка bor пешеходный unaqa trotuarlar bor hamma joyda odamlar piyoda o'tgani yo'lni kesib o'tgani sharoitlar bor avtobuslarga sharoitlar bor yurgani yoki tramvay kelib qolsa tramvayga avtomobillardan uh, masalan ko'chani oladigan bo'lsak hmm, ko'chada hozirgi holatda ko'rsangiz kesimida ko'rsangiz asosiy sakson foizdan ko'proq joyini ko'chani masalan o'ttiz metr deylik qirq metr deylik sakson foiz hududini kesimida avtomobil yo'li avtomobilga beri yuborishgan piyodani joyi deyarli hech qancha emas mm -hmm. bu yerda endi velosipedlarni gapirmaylik ularna umuman sharoit yo'q va zeленga ham unaqa ko'p emas yu bo'lmaydimuan daraxtlarni tagida aytmoqchi bo'lganim moshinaga sharoit katta ya'ni shaharda mm -hmm. mm -hmm. tenglik bo'lishi kerak endi mana shu shunda şu... hozir gapingizni bo'ldim yep. uh, tenglik bo'lgandan keyin siz masalan uh, har bir parklar bilan svяzь bo'ladi mm -hmm. uh, ya'ni siz tratuar piyoda yurasizmi velosipedda bo'ladimi mm -hmm. siz mashinada emas piyoda yoki velosipedda yoki jamoat transportida bemalol parkgacha yoki uh, yaqin hudud bo'lgan joylarda radiusda masalan piyoda borishingiz bolush mumkin bo'lgan hududda o'shanaqa parklar paydo uh, qilinadi ya'ni quriladi Mm -hmm. sokin parklar ya'ni bu yerda skver bo'lsin ozgina kichkina plощадь bo'lsin bo'ldi bu ham уже qanaqadir territoriyaga aylanadi ya'ni mm -hmm. har xil paslda har xil vazifani atashim o'tashi mumkin masalan qishda oarca qo'yib qo'ying yo, yozda terrasalar qo'yib tashqariga o'tirib odamlar dam olsin fontan qanaqadir bo'lsin oddiy площадь bo'lsa ham bo'ldi odamlar vaqt o'tkazadi kechki payt o'ynaydi bolalari boshqa qilib yugurib o'tkazgan vaqtlar bular ya'ni buzib tashlash shart emas hozirgi bor narsalarni ham to'g'ilab qilsa bo'ladi и bor potensiali bor toshkentni ko'p ariqlar o'tgan kanal bor bularni atrofini полностью набережный qilsangiz faqat anhorni o'zida o'n yetti kilometr protяжеnnosть uzunlikdagi yo'lga chiqmaydigan naberежнiy qilsa bo'ladi tasavvur qilyapsizmi masalan ботанический bog'dan baynalminal oqtepa anaqagacha borsa bo'ladi ya'ni siz u yerdan o'ylab ko'ring endi o'shandan o'sha нaberрежныйga atrofdagi besh yuz metr radiusdagi odamlar bemalol kelib набережный bo'ylab yurishi mumkin bu katta masofa undan tashqari yana boshqa kanallar bor salar bor yana boshqalar bu именно bog' park qurmasdan turib kanal yoki ariqlarni bo'yida qilinayotgan нabeрежный o'zi bo bor narsalar bor resurslarimizdan foydalanish ya'ni hech nimani buzmasdan hali endi buziladi qanaqa noqonuniy qurilgan ariq bo'yidagi a нупнятн shunaqalar buzilgan holatda qilinish qilinsa bo'ladigan narsa ya'ni solqin bo'ladi ekosistema tiklanadi ya'ni daraxtlar o'simliklar o'sishni boshlaydi qirilmasdan bu shu holati xo ya'ni yana boshqa kecha twitterda ko'rib qoldim koreyadagi estakada eski avtomobil yo'lini полностью tepasini piyodalar yo'liga aylantirishgan mashinalarni olib ya'ni nechadir kilometr estakadani olib полностью anaqaga lmbalar qo'yishgan kashpo o'simliklar и shuni piyodalar yo'liga aylantirgan ya'ni bu kelib chiqaveradi ya'ni moshinalardan olingan yerlarni sekin obodonlashtirib odamlarga qaytarsa bo'laveradi u narsani yo'li ko'p toshkentda hali potensiali ko'p hali toshkentda hech narsa qilinmadi desa ham bo'ladi mana avtobuslar haqida gapirdingiz velosiped yo'llari haqida gapirdingiz mana hozir bizada o'sha avtobuslarni yo'llari ajratilgani ya'ni bu to'g'ri holat kerakli holat kichkina bir qadam to'g'rimi chunki ko'pchilik hozir avtobuslarga nega alohida yo'l ajratilganligini haligacha tushunishmaydi masalan oddiy haydovchilar yoki ko'pchilik ko'pchilik tushunmaydi shunchaki g'ash keladi e yo'limizni bitta qismini olib qo'yishdi işte, avtobuslar shundoq ham yurardi deb o'ylashadi keyin ya'ni shu yo'llarni qilib berishdi işte bu bir и elektrobuslar qo'yishdi yutong yutong yutongtrousli qo'yishdi bu ikki siz urbanist sifatida shu narsani yana bir marta qanday qilib asoslab bera olasizmi masalan odamlar agarda e, jamoat yani yani, transporti rivojlansa bemalol yetib borishadi deysiz parklargacha qanaqa qilib ya'ni bu yerda logikasi qanaqa moshinasi ham bor jamoat transporti ham bor shunchaki jamoat transportini ularga rivojlantirib bersak nega ular birdaniga parkka ko'proq borishni boshlaydi yo'q bu yerda um, parkka ko'p boradi emas faqat borish mumkin bo'lgan holatda mashinada borishdan ko'ra tezroq bo'ladi ya'ni qarang mm -hmm. uh, to'g'ri qurilgan shaharda uh, hammani uh, teng tenglanadi demoqchiman hammani huquqi ya'ni har bir qatlam avtomobillarniki наоборот sal uzoqlashadi yo'li ya'ni piyoda siz o'n minutda boradigan joyga avtomobil sal uzoqroqda yetib boradi ya'ni u aylanib o'tadi shaharni ya'ni hozirgi rivojlangan ge, shaharlarda shunaqa hmm. Sh shahar markazida avtomobil deyarli yura olmaydi qancha avtomobil yurishi u yerda qimmat cho'ntakka qimmatga tushadi parkovkaga qo'yishi qimmatga tushadi chunki shahar markazida deyarli parkovka kam bo'ladi hammaga joy yetmaydi bu aniq chunki mashinani bitta mashina egallaydigan joy o'n ikki kvadratdan ko'proq bo'lishi mumkin shunaqa ko'p joy egallaydi velosiped yoki piyoda unaqa katta joy egallamaydi ya'ni ularni shaharda minishingiz avtomobilni qimmatga tushadi siz u qimmatga tushgandan keyin hisoblaysiz oddiy arifmetik masalan menga qimmatga tushyapti значит avtobusda yoki piyoda yoki velosipedda metroda yetib olaman ya'ni zanjir mana bunaqa bo'lishi mumkin hukumat mana shu parkовka larni o'zi avtomobilda yurishni qimmatla qimmatlashtiradi парковка lar va kazo orqali jamoat transporti uchun va odamlar uchun yo'llarni kengaytirishadi shu deb nafaqat qimmat yana vaqt ham ko'proq ketadi avtomobilda yurish shu deb odam sekin sekin jamoat transportini rivojlantirib bersa sekin sekin o'zliksiz jamoat transportiga o'tib ketib ko'proq piyoda yurishni ha keyin jamoat transportida toshuvchanlik katta o'tkazuvchanlik mm -hmm. yani bitta avtobusga oltmishta yoki qirqta o'ttiztaanqa uzunligiga qarab garmoshkalarga undan ham ko'proq sig'ishi mumkin avtomobilda jab bo'lsa ikkita odam yuradida ko'pincha даже bitta odam o'zi yurishi mumkin masalan ishga ketadi boshqa qiladi mm -hmm. bitta odam shuncha joyni egallab turadi e, ya'ni shaharni ichida buncha odamga moshinada joy yetmaydi ya'ni moshinaga qancha sharoit yaratgan sari shahar markazida bu yo'l kengayadimi foydasi yo'q ya'ni odamlar o'ylaydiki moshinaga sharoit bor ya'ni moshina olaman naоборот bo'lishi kerakda ya'ni odam ko'radi moshina qimmat demak jamoat transportida yuraman shunaqa bo'lishi kerak bizda hozir teskari ya'ni yo'llar kengayadi kengayadihn qimmat ha palasa qo'shiladi ya'ni oddiy taksist ham aytadiyu vybular ham yo'q nar qilyapti bitta palasa qo'shsa yurib ketadi ha ko'pchilik shu birinchi qarashda rostdan ham shunaqa bo'lib tuyuladi agarda yo'l kengaytirilsa moshina ham ko'proq sig'ib ketadi deb o'ylashadi aslida odamlar shu narsani tushunishmaydiki mana mana bu yo'l bo'lsa shaxmat ko'rinishida moshinalar egallab tursa shu yo'lni barcha moshinalarni ichida bir o'ttizta yigirmata odam bo'lishi mumkin jamoat transportini ichida esa siz aytganingizdek oltmishta yetmishta odam bittada o'tib ketishi mumkin to'gri shu shu logikani haligacha ham ko'pchilik tushunmaydi lekin hozir um, ko'pchilik aytishi mumkin ana moshna shundoq ham qimmatku shunaqa logikaga kelib qolishi mumkin anaqa hali endi bizani bizaga yo'llarni ham qimmatlashtirib berasizlarmi deb urishshi mumkin lekin bu yerda siz ham смысл boshqa narsada anaqa to gapim to'g'ri desangiz kerak sal chidamlik kerak hammai tarafidan ya'ni jamoat transporti ko'proq rivojlanishi kerak jamoat transporti uchun yo'llar kengayishi kerak e, va odamlar albatta shu jamoat transporti ishlata olishi va piyoda yurishi uchun lekin issiq issiq mamlakatmiz ya'ni daraxtlar paydo bo'lishni boshlash mm -hmm. kerak to'g'rimi ularni nima deb o'ylaysiz o'stirish kerakmi yoki shu tayyorlarni olib kelib ekib qo'yish imkoniyati bormi o'stirish uh, o'stirish mumkin yangidan o'sish uchun endi bitta daraxt kesganda bilasiz necha yillik mehnat ketadi xarajat ketadi ya'ni bitta daraxtni o'stirish ham oson emas o'n yil uni yetkazib quritmasdan katta qilib olish ham oson emas lekin katta daraxtni olib kelib eksa ham bo'ladi buni dendrolog yoki boshqalar kelib o'rganib tuzatib berish unaqa artirib berishi mumkin lekin u qimmat ham ya'ni katta daraxt narxi ham turadi mm -hmm. uh, lekin bu real narsa masalan real narsa boshqa davlatlarda masalan srazi katta daraxtlarni olib kelib uh, yangi rayonlar qursa boshqa bittada besh olti yillik daraxtlarni mm -hmm. olib kelib ekib ketishadi а у mm нас -hmm. nice, bizda bo'lganmi shunaqa holatlar <yup noir> yo' <yup> q bizda ko'rmadim bizda наоборот ko'chiryaptida yo'lni bo'yiga shahar tashqarisiga olib ketib qo'yib qo'yishyapti ko'rgan bo'lsanglar bilmadim o'chirishganini ko'rmadim lekin kesishganini manimcha har kim ko'radi ha yo'q unda ham ko'chirishga majbur bo'lganmi kimdir bilmadim ko'rgan bo'lsanglar ko'chirganda ildizi bilan olib turib shahar tashqarida yo'lni bo'yiga qo'yib qo'ygan shunday ha ekmagan ham даже ekmagan voy mana masalan bitta shaharni masalan toshkentni agarda urbanizm orqali to'g'ri tarafga rivojlantiramiz desak va hammasi yaxshi bo'lsa ya'ni siyosat tarafdan ham uh ya'ni hukumat uh ham -huh. rozi uh bo'lsa bo'lsada shu qo'llab quvvatlasa shahar o'zgarishiga yaxshi tarafga o'zgarishiga qancha vaqt ketadi menimcha besh olti yilda ancha normaga tushirsa bo'ladi hozirgi holatni agar реalьni прям nima deydi rадикалны reфormalar bilan ishlab ketilsa uni o'n yilgacha ancha to'g'irlasa bo'ladi mana oddiy parijni oling avtomobil shahri edi faqat post covid davrida yo'llar yopilib mashinalar kamaygandan keyin hmm, anaqa odamlar bir biridan izolyatsia bo'lish uchun veа qilindi boshqa qildi o'sha vaqtni o'zida ve infrastrukturani zo'r qilib rivojlantirishib oldi mana hozir уже moshinalarga o'sha yo'llar yopiqligicha qolyapti наоборот ham velaga ko'proq sharoitlar yaratib mm -hmm. yo'llaklar yaratib berishyapti hozir şey mm -hmm. ko'rsangiz u yerda sharoit ularga ancha katta vea infrastrukturaga ya'ni I, bu uchun ularga uch uch to'rt yil yetdi ya'ni keyin vaziyatdan ham yaxshi foydalandi ular kopro koviddan hamma hamma moshinadan kam foydalanayotgan vaqtda foydalanib qolishdi bizda ham bu narsani qilsa bo'ladi bo'lib ham odamlar quloq soladigan bu o'zi qanaqa ishlaydi mana masalan siz urbanistsiz shaharni masalan o'zgartirish g'oyasi bor sizda siz chiqib hukumatga g'oyangizni berasizmi yoki hukumat sizga talab berishni kutib o'tirishga to'g'ri keladimi baribir so'rov berishiga menimcha kutib o'tirishdan menimcha foyda yo'q hozir hukumatga masalan qilayotganim yo'q lekin o'zim har ta xil takliflar qilaman o'ziz ha o'zim shunchaki odamlar uchun ko'rinish uchun masalan ko'ziga osonroq tushunish uchun eski hozirgi holat bilan qanday o'zgarishi mumkin bo'lgan holatni hmm. konsept qilib ko'rsatib boraman ya'ni ba'zida skver haqida twitterda ham post siz manimcha ha o'sha shunga o'xshash har xil takliflar bo'ladi shu sekin sekin kimgadir yetib borishi mumkin masalan qanaqadir rejalari paydo bo'lib qolishi mumkin keling shuni qilib ko'ramiz yoki hmm. boshqa qilamiz aytgancha iskandar akani telegramda kanallari bor arkemistry urban arkemistry urban degan kanallari bor o'zbek tilida va rus tilida shaharga tegishli bo'lgan qanaqadir urbanistik yechimlarni haqida yozib ketadilar ikkita tilda ha ikkita tilda yozib ketadilar agarda kimgadir qiziq bo'lsa сiлkani havolani videoni tagida qoldirib ketamiz mana mana shu kanallarni aytgancha agarda rivojlantirib tashlasak kerakli odamlar shu kanalni o'qiydigan uh -huh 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 -huh. bo'lsao'an bo'ladi o'qiydigan bo'lsa qanaqadir yechimlar berib turgan paytingizda mana shunaqa ekan qani qo'llab ko'ramiz deb kanal kanal orqali balki nimadir bo'lib qolar ya'ni bo'lishi mumkin ha nimadir bo'lib qolar emas bo'lishi aniq bo'lishi aniq ha bizda ham masalan moskvadagiga o'xshab городские проекты degan loyihalar bor ularda o'sha konseptlar qilib ko'pini realizatsiyaga qilishgan ya'ni ularda ham deyarli bizga o'xshagan tizim o'xshash biz bizda ham shu narsani qilsa bo'ladi masalan har xil konseplarni kichik kichik proyektlardan kichik ko'chalarni kichik kvartaldan olib mikrorayonlardan olib to'g'rilab sekin masalan misol uchun ko'rsatib qilib ketsa bo'ladi praktikada ko'rsatib demoqchiman qanaqa ish berishini a umuman urbanist uchun ideal shahar qaysi shunaqa shahar bormi sizda masalan vau ideal boshqa hech narsa kerak emas qilish ideal shahar bo'lmaydi lekin yanealga no, yaqinroq chunki hali o'zim borib ko'rmadim bor, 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 hmm. niyat bor borish bor, amsterdam и hmm. kopengagen va parij bo'lsa kerak hozirgi vaqtda mm, amsterdam kopengagen parij hmm. piyoda uchun piyoda uchun yo'q umuman odam uchun vaqt va, o'tkazgani boshqaga yashash uchun ishlash uchun uncha qulay mobiлность mm -hmm, tarafdan mm ham dam olmoqchi bo'lsaiz park boshqa tarafdan ham aytgancha uh, hukumatni qaror uh, qilish haqida gaplashayotgandik uh, mana yaqinda yetmish kilometr soatdan oltmish kilometr soatgacha tezlik pasaytirildi moshinalarni yurishi siz uh, urbanist sifatida nima deb o'ylaysiz bu to'g'ri qarormi o'zi mana pa, shu tezlik pasaytirilgani yoki qaytangi proбkalar ko'payib ketadimi bu deb qarang tezlik hozir yetarlicha pasaytirilmadi ha mm, yetarlicha pasaytirilmadi ha oltmish kilometr tezlik bu haliham tez degani ya'ni ya'ni bu degani odam masalan uriyuborsa e, reaksiya berib to'xtash ehtimoli kam hmm. urmaydi e, urganda ham katta ehtimol bilan odam o'ladi endi e, shahar markazida oladigan bo'lsak e, barselonani hozir aytaman siz yashash uchun qulay shahar deganda de, esdan chiqib ketdi e, barselona ham kiradi ularda hozir e, yangi sistema ya'ni bizga nisbatan yangi super blok degan tizim e, kiritishgan e, ularda e, bu super blok degani e, bitta blok bir yuz yigirma bir yuz yigirma hali aytib o'tganimdek shulardan e, to'qqiztasini yig'adida atrofdagi perimetr bo'yicha yo'l bo'ladi ichki tomonlar yopiq bo'ladi avtomobillarga ya'ni faqat o'sha yerda işte yashaydigan aholi avtomobilda kirib chiqishi mumkin bo'ladi u yerda bo'ladi yani, kira olmaydi boshqalar hudud полностью odamlar uchun piyoda uchun qulay e, yashilliklar katta va shunaqa yaxshi muhit paydo bo'ladi va shu yerda e, keyin ulardan e, plan qilishgan ya'ni e, yaqin vaqtlarda superblok ichiga kirishda o'n kilometr tezlikda yuradi oh. endi qarang peshkoм yurgan yaxshiroq atrofida masalan o'ttiz kilometrgacha bo'lsa shahar shahar ichida endi shahar ichida tezlik o'zi past bo'lishi kerak o'ttiz kilometr tezlikda masalan endi tashqarida tez bo'lishi mumkin freewayda tez bo'ladi yurak siqilab boshqa shaharga tez yurasiz bir yuz yigirma kilometr yuradimi bir yuz ellik kilometr u yerda faqat mashina uchun sharoit qilinadi chunki siz keyingi shaharga yetib olish uchun tezlik oshirishingiz mumkin chunki bu shunaqa yo'l endi shahar ichidagi yo'l bu ko'cha yo'l yo'lemasda o'shuning uchun bu yerda tezlik past bo'lishi kerak maqsad nima maqsad o'lim soni kamaytirish ya'ni o'lim soni bo'lmasligi shvedlarda anaqa bor bilasizlar vision zero deydi ya'ni нулевой смертность anaqaga olib kelish uchun ularda shunaqa programma bor ya'ni tezlik qancha buni ichiga tezlik ham kiradi ya'ni tezlik shunaqa bo'lishi kerakki odamni urib ko'rganda reaksiya berib to'xtashiga yoki urib uribuborganda ham qanaqadir yengi jarohatlar bilan chiqib ketishi kerak odam man lekin shu bizada yetarli darajagacha pasayman dedingiz lekin bilishim bo'yicha avariyalar kamaydi baribir shunaqa kim qaysidir telegram kanalda o'qivdim shuhnadbekmi ha avariyalar kamayganini eshitguvdim lekin bizda man faqat voditellar недовольный ekanligini eshitdim lekin a baribir hozir tezlik kamaygani bilan o'n kilometr tezlik bu hech narsani hal qilmaydi tez yurgan bo'lsa tez yurganicha yuribdi keyin yo'llarda svetofordan svetoforgacha bitta bosib olgani bu o'sha kilometr tezlikkacha ham chiqa olmaydi ba'zi hollarda chunki yana ozgina yurib to'xtaydi chunki hamma mm qancha -hmm. tez yurgan sari bitta to'xtashi kattaroq probkani olib kelaveradi zanjirini mm -hmm. ya'ni tezlik past bo'lsa наоборот ular uh, kamroq to'xtaydi mm -hmm. bu shunaqa g'alati nima deydi logika logika lekin ah shunaqa narsa bor masalan qancha tez yursangiz svetoforga kelib to'xtaganingizda уже orqadagi zanjir uranib to'xtab ketaveradi sekinroq yursa shu narsa bo'lmasligim ya'ni to'xtashga ulgurmasdan ulanib ketishi mumkin bir birini orqasidan uh -huh, uh -huh, uh -huh. menimcha dajе hozir qirq o'ttiz kilometrga tushirilsa bunchalik probka ham <tinyo> <tinyo> bo'lmaydi jamoat transporti va velosiped samakatlarga o'tadigan bo'lsak masalan o'zbekistonda buni amalga oshirsa bo'ladimi masalan nima qilishimiz kerakki issiq iqlimda yashaymiz buni tan olish kerak Uh, mana hozir o'zingiz bu yoqqa velosipedda keldingiz bu yoqq kelganingiz chet ellab ketdingiz o'ziz aytdingiz nima qilishimiz kerakki shu velosiped bilan samokatlar yangi transport turi bo'lib qolishi uchun o'zbekistonda ya'ni issiqlikni qanaqa qilib yengish mumkin uh, urbanizm urbanizm daraxtlar tushunarli boshqa qanaqadir yo'llari bormi yo'q qarang bizna toshkent velo velo infrastruktura uchun juda qulay shahar unaqa no, baland pastligi yo'q bu issiq bahona emas aslida men ozgina tezroq yurdim sekinroq yursam balkim unaqa tezlamasligim ham mumkin keyin daraxt yo'q joylar ko'p edi kelgan joyimda agar daraxt bo'lsa siz постоянно soyada bo'lsangiz unaqa ko'chadagi mana bu o'ttiz gradus issiq yoki qirq gradus issiq daraxt pastida unchalik darajada bermaydi ya'ni ochiq joyda asfalt betonni hisobiga ikki barobar bo'lib ko'payib ketadi issiqlik daraxt bor <laughs> joyda o'simlik bor <laughs> joyda unaqa issiq bo'lmaydi bu narsani bizda qan qilish noto'g'ri ya'ni issiq yoki <laughs> qishda yurolmaysan sovuq yomg'ir yoqadi <laughs> degan narsa to'g'ri kelmaydi ya'ni amsterdamni oladigan bo'lsangiz yerda jala qo'ysin suvda ham yurishaveradi velosipedda unaqa baqirib vahima qilib piket qilib chiqib boshqa qilib yurishgani yo'q nima deydi yomg'irda ham velosipedga qo'yib qo'yding biz deb yurishibdi masalan muammosi yo'q xitoyda ham yashaganimda ham mopedlarda ham lekin yuraverishadi qishda ham yomg'ir bo'lganda ham anaqa maxsus qanaqadir kiyimlarni kiyib olib yuradi rosta ham maped deganingga o'zi ikki ming koviddan keyin barselonada ham ko'pchilik hamma mopedga o'tib olgan электrichеki a maped nimaga elektricheskiy bo'lsa bilmadim bu ну оеен avtomobildan ko'ra kamroq joy egallaydi yaxshi lekin haligi ovoziuch baland anaqa transportlarsvqin qiladigani ularni masalan kechki vaqtlarda keyin har xil ko'chalar bo'ladi shovqin mumkin emas bo'lgan unaqa joylarda taqiqlash kerak bo'ladi ha shovqin haqida aytgancha shu umid qilaman hech bo'lmasa qarigan paytimda tinch shaharda yashay olaman ya'ni toshkentda o'sha paytda ma san <laughs> man sani tinch qo'ymayman men kelaman manda o'sha vrum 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 qb qulog'imni tagiga ko'pchilik endi tan olmaydi yoki sezishmaydiki mana mana shu shahardagi moshina poshina shovqin deb endi ham ah, hayot sifati pasayadi baribir ya'ni doimiy stress o'zingni bo'sh qo'ya olmaysan ishdan kelganingdan negadir boshing og'riydi nega boshing og'riyotganini tushunaolmaydi odam xavotir qanaqadir tinch qo'ymaydi baribir bor qanaqadir yana bir marta aytib o'tish kerak mana mana shu muammolarni ya'ni bular doimiy muammolar emas ularni urbanizm orqali yechish mumkin endi agarda amalga oshirish bo'yicha gaplashadigan bo'lsak mana shaharni bosh plani bor shahar bosh plani o'zi nima shuni boshida tushuntirib yuborsangiz shahar bosh plani bu agar master plan bo'lsa bu o'sha shaharni kelajakda qanaqa rivojlanishi mumkin bo'lishini plani ya'ni e, u narsa bo'lsa qo'lda to'g'ri ishlangan bo'lsa u har bitta hokimiyatga kelgan odam bilan o'zgarib ketadigan narsa emas ya'ni e, bu tizimli narsa kim kelsa ham shunday ochadi kartaga qaraydi mana bu yerda bunaqa bo'lishi kerak ekan ya'ni bu shu narsani qat'iy qilib ketsa bo'ladigan qo'llanma e, Mm -hmm. ya'ni o'zgartirish mumkin emas yo'q o'zgartirish mumkin o'zgartiriladi ham lekin unaqa katta o'zgarishlar bo'lmaydi ya'ni shu yerda здание bormi shu yerda park bormi shu yerda park bo'lishi kerak ya'ni shunaqa to'g'ri qilinadi boshqa amaldor keladigan bo'lsa mansabga типа u o'zgartirish kerak emas bu yerda boshqa narsa keyin kvartal qurib yuboraman boshqa qilaman yoki zavod quraman degan narsa yo'q chunki e, e, -qa, e, bu yerda ko'p aspektlarni hisobga olib hisoblab chizishadi har xil raqamlarni o'rganishadi analitik qilib shuning uchun bu aynan o'sha tizimli narsa ya'ni kim kelishidan qat'iy nazar qo'llanma oddiy qo'llanma ya'ni guidbook desangiz ham bo'laveradi a u yerda uh, bosh planda kim ishlaydi ya'ni arxitektorlar ishlaydi va mana sizga o'xshab masalan o'zini asosiy ishi bor odamlar kelib bosh planda ishtirok etadimi yoki o'sha bosh planda doim ishlab turadigan odamlar bormi endi uni tuzadigan anaqalar bor masalan bosh planii bu yerda katta ishchilari bor sostav katta shaharsozlari bor har xil mutaxassislari bor endi unga ham faqat arxitektor shaharsoz yoki boshqa emas <mazı> boshqa mutaxassislar ham chaqiriladi antropolog ya'na sotsiolog shunga o'xshagan har xil sohadan odamlar chaqiriladi ya'ni bosh planni ishlab chiqaradigan odamlarni asosiy maqsadi bu masalan moshinalarni ko'paytirish emas yoki moshinalarni yurishini tezlashtirish emas faqatgina odamni hayotini sifatliroq qilish shahar ichida yashov bu yerda shaharni hayotini to'g'ri qurish to'g'ri shahar qurish ya'ni shaharsoz bilan Uh, urbanistni sal farqi bor ya'ni shaharsoz bu faqat shahar planlarini chizib qurib chizmalarini hisoblaydigan odam bo'lsa urbanist bu boлее sal mavhumroq narsa ya'ni u aytganimdek filosofiyaga falsfasfalsfga yaqinroq narsa ya'ni u ko'proq narsa o'ylaydigan tomon ya'ni bu yoqda chizma bo'lsa ko'proq farqi shunda shaharli mm -hmm, mm -hmm. hozir ahamiyat beryapman ba'zi bir universitet mana universitetlar ko'payyapti birinchidan va ko'pchilik universitetlar shahardan tashqarida qurilyapti masalan akfa universiteti bor anvi tim universiteti bor hammasi akademiyalar astrum ham tashqarida ha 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 astrum ha to'g'ri u vообще uzoqda pdp shahar markazidan uzoqda uzoqda qurilyapti oldin bizaga oddiy holatda shu institut shahar ichida o'rtasida bo'lsa bu bizaga oddiy holat deb tuyulgan hozir chiqarib tashlarlyapti bu nima bilan bog'liq va shunaqa bo'lishi kerakmi o'zi shahar shahardan tashqariga chiqarib tashlash kerakmi universitetlarni chunki studentlar studentlar ko'p bizada ham shunaqa bo'lardi man sharqshunoslikda o'qiganman vest to'g'risida bo'lardi ikkita universitet yonma yon turardida ko'p studentlar yoki like, ularni tashlab ketishardi yoki ba'zi bir studentlar mashinada kelsa o'qituvchilar ham mashinada kelsa o'rtasida moshinalar ko'payib ketdi probka bo'lib juda ham o'tish qiyin bo'lib o'tish qiyin bo'lgan joy bo'lib ketardi ikkita universitetni orasi shunga logikasi shunaqadira ya'ni odamlar ko'p yig'iladigan joyi ch shahardan narroqqa chiqarib tashlash aslida bu logika noto'g'ri deb o'ylayman ya'ni odam qayerda muammo bo'lsa сразу shahardan tashqariga chiqarib yuborish bu noto'g'ri narsa наоборот uh, uh, agar sistema to'g'ri ishlasa общественный транспорt yoki boshqa yo'l tomonlari to'g'ri ishlasa bu har bitta narsa o'sha hududiga qarab a shaharni ichida joylashsa ham bo'ladi ya'ni bu nyu yorki ichida ham universitetlar bor boshqa joylarda ham universitetlar bor masalan to'g'ri ishlab yuribdi ya'ni logistikasi to'g'ri ishlaydi odam qancha ko'p bo'lsa ham endi akaxonlar kam bo'lsa kerak mashinada kelib hammasi to'xtash kerak bo'lganlar kam bo'lsa kerak bemalol piyoda kelib o'qib ketishga sharoitlari bo'ladi ya'ni agar hamma to'g'ri foydalansa bunaqa narsa bo'lishi kerak emas mm -hmm. a o'zi qanaqa bo'lishi kerak shahar ichida joylashishi kerakmi yoki endi qarang e, shahar tashqarisida bo'ldi degani ham bu avtomobilni завиимосьi oshiradi mm -hmm. ya'ni qarang u yerda ishlaydigan o'qituvchilar bor u yerda ishlaydigan ishchilar bor studentlar bor hammasi ham o'sha yerda yashamaydi ular ham ertaman kechki payt shahardan tashqariga chiqib kelish kerak bo'ladimi har kuni chaspik vaqti bular zatorni paydo qiladi yani qaytganda kelganda o'sha vaqtda probkani hosil qiladi <laughs> bir tarafdan bu umuman noto'g'ri ya'ni tashqariga qo'ydi degan narsa bu o'sha tomonda avtomobilga зависимость oshiradi спрос ko'payadi пробкаni paydo qilaveradi shaharga kirishda <laughs> man haliham mana bu savol qo'ymayapti urbanizm orqali qurilib bo'lgan shahar qanaqa qilib o'zgartirish mumkin o'zi shunaqa keyslar bormi mana masalan aji buju bo'lib yotgan shaharlarni qanaqadir chiroyli to'g'ri ishlaydigan logistikasi joyiga qo'yilgan qanaqadir shaharga aylantirishgan holat ha qarang urbanizm bilan shaharsozlikni farqi ham shunda shaharsozlik masalan yangidan shahar qursa urbanizm bu hozir sizda bor narsani yangidan o'zgartirish Mm -hmm. ya'ni barqaror qilish shaharsoz masalan полностью yangitdan plan qilib chizyapti lekin urbanist unaqa emas urbanist o'sha bor narsani rivojlantirib to'g'riroq rivojlanishiga olib kelish urbanistlar o'zi ko'pmi bizada urbanistlar ko'p emas bizda hali bu kasb unaqa ko'p ham emas как fan sifatida yaqindan beri menimcha unaqaga ham kiritildi o'qishlarga bu atak oldindan yo'q edi mana urbanist bo'lib chiqish uchun birinchidan mana arxitektor bo'lish kerak kerakdir to'g'rimi endi urbanist urbanizm urbanistlarni ham farqi bor bir biridan ya'ni общий urbanist bo'lsa uni ham qanaqadir узкий anaqasi bor yo'nalishi yo'nalishi bor kimdir arxitektor tomonidan kimdir boshqaroq kimdir sotsiolog kimdir anaqa geolog ya'ni farqlari bor tushundim tushundim yo'nalishlari boraha lekin общий anaqada urbanist desa bo'ladi ya'ni ular ham o'sha anaqani o'rganadi yo aytmoqchi bo'lganim mana man geolog bo'ladi arxitektor bo'ladi sotsiolog bo'ladi shu asosiy mana shu yo'nalishda o'qib chiqadida keyin qanaqa qilib mana shu odamlar urbanist bo'lib qoladi ya'ni bu ham bir katta sohaku uni shaharni qanday qilib qurish kerak ekanligini ham o'rganish kerakku u masalan intuitsiya orqali mana bitta daraxt qo'ysa yaxshi bo'lib ketadi deyolmaydiku odam uni ham o'rganish kerak to'g'rimi qaadi ha kurslar bilim kitoblar научный исследования boshqa ya'ni hozircha bu odam o'zi o'rganishi kerak bu narsa yo'q universitetlarda ham bor alohida shu diplom olsangiz ham bo'ladi bu anaqaga yo'nalishga bizada bizda bilmadim hozir qanaqa bizda lekin urban planning bor lekin bu ko'proq shaharlarni rejalashtirish urbanizmga bizda adashmasam yo'q hozir endi mm paydo -hmm. bo'lsa kerak a, a mm -hmm. sizni mana urbanist sifatida toshkent shahar shahrida va boshqa shaharlarda eng qiynayotgan man urbanist sifatida sizni eng xafa qilayotgan narsa nima eng katta og'riq stress olib keladigan narsa eng katta stress olib keladigan narsa sizni urbanist sifatida shunchalik ko'pligidan tanlash qiyin ekologiya shu tizimga bee'tiborlik ну bu katta narsalar umumiy narsalar mana конкретный qanaqadir shahardagi qaysidir maydonmi eng g'ashigizga tegayotgan narsa masalan shahar ichida qanaqadir territoriya bordirki mana shu yernibirichi birinchi bo'lib mana shu to'g'irlagan bo'lardim deysiz yo'q u o'sha aytganim shunchalik ko'pki ichidan to'p qilib tanlab olsangiz bo'ladida ko'zingizni yumib turibnd qo'lingizni bosib turib o'sha joyda deb bo'laveradi masalan probлeм точка katta bizda hamma joyda o'zgartirish kerak qaytangi hozirgi paytda eng haligi urbanist sifatida sizni xursand qilayotgan narsachi shunchalik kamki man bu savolni beryapman nto'g'ri bo'li man nga bu savolni beryapman mana biza oddiy shahar aholisi sifatida nimaga eng asosiy e'tiborimizni beritishimiz kerakki ha mana mana bu judayam noto'g'ri mana shu hammamiz harakat qilishimiz kerak hukumat ham harakatqilishi kerak to'g'irlash kerak mana shuni deyishimiz kerakki va nimaga shahar aholisi sifatida o mana mana bu mana bu zo'r qilingan mana shu masalan joyi qadrlashimiz kerak hamma ham mana shunaqa bo'lishi kerak deb aytishimiz kerak ya'ni eng qanaqadir ijobiy tarafi shaharni va eng qanaqadir salbiy tarafi menimcha bir ikkita parklar ancha yaxshiroq bo'ldi ekopark shunga o'xshagan yaxshi narsalardan yana hali jamoat transporti to'liq yo'lga qo'yilmadi siz aytotgan deный alohida yo'laklar ham unaqa hali ishlayotgani yo'q u ishlashiga ozgina vaqt bor tizimlanmadi lekin harakat bor o'sha tomoni ham yaxshi bo'lsa kerak a mana aytgancha shu ajratilgan yo'l haqida odamlar ko'p haydovchilar baribir yurib ketishyapti avtobus yo'lagi bo'yicha shu odamlar yurmasligi uchun buni jismoniy ko'rinishda ajratish kerakmi shu yolani yoki psixologiya tarafdan ishlash kerakmi odamlar bilan yurish mumkin emas deb yoki psixologiya tarafdan ishlash foydasi yo'qmi o'z aslida birinchi o'rinda yo'l shunaqa bo'lishi kerakki odam qoida buzolmasligi kerak ya'ni jismoniy ajratib qo'yish kerak yo'q qanqadir jismoniy qaydadir shtraflar iнtutiv tarzda odamni to'g'ri yo'naltirish kerak yo'l ikkinchi tomondan qonun ishlashi kerak ya'ni agar vaqtida shtrafini olib qimmatgina shtrafini olib jazosini olib qo'yadigan bo'lsa kim bo'lishidan qat'iy nazar gelinwagendagi akalarmi yoki boshqasimi menimcha qaytarib uishni qilmaydi ha o'tmaydi ya'ni uyoqqa qo'yib ha deb avtobusdan yo'liga tushib olavermaydi shu oddiy birinchi jazosi shu ya'ni qonun ishlasa menimcha unaqa ko'p ham <muchas> <muchas> qoida <muchas> buzilavermaydi shuyerda mana mutaxassisdan so'ramoqchiman machid yoki shunaqa joy qurilsa odamlar borishi kerak bo'lgan masalan namoz o'qish kerak bo'lgan joy bo'lsa qanaqa quriladi boshqa shaharlarda mana shunaqa odamlar moshina qo'yib ketishi mumkin bo'ladimi yoki umuman moshina yurmaydigan joydan uzoq quriladimi machidlar yo'q yaqin sharqni aytolmayman qanaqaligini lekin masalan g'arb davlatlarida ham machitlar bor odamlar moshinasiz bemalol metroda yoki avtobusda bora oladi u qanaqadir muammo tug'dirmaydi lekin man o'ylashim bo'yicha shu mashitlarni oldiga jamoat transportlarini yaqinroq qilib kelajakda qurish kerak yo'q o'zi strategiyasi masalan qurilayotganda ham maqsad shu har bitta macjidni qurilayotganda uni foydasi bor ya'ni birinchi o'rinda katta patok keladigan darajada ko'tara oladigan darajadagi joyga quriladi ya'ni bekat hmm. metro bekat deysizmi останoвка <ouse> deysizmi yoki tramvay liniyasi deysizmi именно mana shunaqa ko'tara oladigan nagрузкаni ko'taradigan joyga qurilishi kerak hmm. narsa qoida bo'yicha bu tomoni ham bor ha ya'ni bu tomonda sharoit ham bo'lishi kerak endi hozir men bilaman borganim faqat ko'proq minor minorda ham masalan uzoq emas minor metrodan sekin ozgina piyoda yursangiz kelasiz ha, ha uh, lekin mana mana bu yerda yonimizda uh, labzeda uh, afsuski metro yo'q u tarafda avtobus ham borsa o'sha oddiy kam odam o boradigan no avtobuslar velosipedda ham boradigan joy emas chunki quyosh bo'lib yotibdi odamlar noiloj moshinada kelishadi shu qurilishda ham lekin o'ylash kerak buni bu tomoni ham bor bizda lekin yer oldimi bo'ldi Mm -hmm. o'ylamaydi ya'ni u yerga logistika qanaqa bo'ladi ertaga hozir masalan oxirgi uh, qurilganlaridan anaqada lutfiy ko'chasida yangi masjid qurildi parkovka sig'im joyi unaqa ko'p emas пон parkingga adashmasam umuman yo'q hozir agar bitib qolsa yo bitdimi уже bilmadim u yerda ham shunaqa katta пробкаlar bo'ladi mm -hmm. ya'ni uh, qurilayotganda o'ylanmaydi bu yerga qanaqadir balkim katta sig'imli bekat kerakdir chunki sig'imi katta bo'ladi boshqa bo'ladi yoki bu yerga umuman kerak emasdir sal uh, boshqacharoq to'g'ri keladigan nuqtaga olish kerakdir shunaqa narsasini o'ylash kerak masjidda ya'ni bu yerda faqat juma emas hayit yoki boshqa bayramlarda ham odam to'planishi bor yoki ramazon oylarida odam to'planishi katta bo'ladi ну endi bu narsani hayit balkim kechirimlidir bilmadim lekin moshina yurmaydiu kuni ha endi uh, aytmoqchi bo'lganim uh, bu narsani faqat odamlarga uh, ham tashlab qo'yib bo'lmaydi bu narsani loyihalayotganda ham <im> to'g'ri loyihalash kerak ya'ni <im> bu narsani hisobiga olish uh, kerak keyin uh, agar joyi слишком kam bo'lsa значит parkovkaga ham sharoit yaratish kerak <im> значит этажный parkovka qilasanmi uh, shunaqa narsa sharoitni yaratish kerak bu shu uh, ya'ni loyihalovchiga ham bog'liq shundan kelib chiqamizki uh, oldin masalan uh, moshinalar yo'q paytda xohlagan joyda uh, uh, machit yoki там церковь qurish mumkin edi unaqa muammolar ma'lum emas edi bo'lmagan unaqa muammolar hozirgi paytda esa o'ylashim bo'yicha uh, odamlar bol, bol, bo'ldi mana qurib qo'ydim odamlar kelsa bo'ldi yaxshi deb hisoblash kerak emas ya'ni uh, atrofga infrastrukturaga qarab boshqalarga bu qandaydir muammo yetkazadimi yoki yetkazmaydimi shunga qarab barcha rejalarni amalga oshirish kerak a o'zi shunaqa bo'lishi uchun bizada masjid qurishdan oldin rostdan qandaydir qoidalar bormi ishlayotgan qoidalar yoki qoidalar umuman berilmaganmi masjid qurishdan oldin o'ziz aytganingizdek shu masalan bekatoida bo'lishi kerak normalar nör bor masalan sig'imiga qarab turib unga yetarli sharoit yaratilishi kerak bai normalar ham bor то есть atrofida qancha yo'l joy ha sig'imini masalan masjid qilayotganda сразу loyihalovchi biladi nechta odamga loyihalayapti shunga sharoit yaratish kerak ya'ni prosta yo'lni chetiga qurib qo'ydim bo'ldi qutuldim qurib qo'yamiz bo'ldi ketdi degan narsa emasda u yo aytib o'tish kerak mashidlar qurilishiga biz qarshi emasmiz shunchaki qurilgan boshqalarga ham e'tibor berish kerak ha chunki nafaqat oddiy odamlar aytganimizdek masalan tez yordam o'tayotgan bo'lishi mumkin va shunda odamlar yig'ilib qolgani uchun tez yordam o'tay olmasa va kimdir shu deb ozor ko'rsa bu juda judayam yaxshi emas holat bo'lib qoladi hozir mana o'ylab o'tirgandim shunaqa shaharlar borku masalan yaponiyada Uh, yo'llar ko'p avtomobil uchun sharoit ko'p yaratilgan shaharlar uh, ular odam uchun uh, odam yashash uchun yaxshi joy hisoblanadimi ya'ni ya'ni piyoda uchun yaxshi shahar hisoblanadimi yoki mana moshina ko'p ko'p bo'lsa shaharda bo'ldimi bu apriori uh, odam piyoda uchun yomon shahar hisoblanadimi soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsam mana masalan shahar ichida moshina juda ham ko'p moshina uchun sharoit juda ham ko'p va shunaqa shahar a priori piyoda uchun yomon hisoblanadimi yoki shunda ham holatdan chiqib ketish mumkinmi bilmadim lekin tokioni jamoat transporti dunyodagi eng yaxshi yechim qila ko'tara oladigan jamoat transport tizimlariga kiradi ya'ni u yerdagi aholini bilasiz qancha ko'plab davlatlarda qo'shib hisoblaganda ham ko'p ularda jamoat transporti juda yaxshi rivojlangan i agar jamoat transporti yerda yomon bo'lganda o'ylab ko'ring qanaqa katta muammolar bo'lardi ya'ni masalan shaharda bir vaqtni o'zida avtomobillar uchun ham sharoitni yaxshilatish mumkin ya'ni sal нечестно bo'lib qolyaptida adolatdan bo'lmay qolyapti tokiyoda hozir avtomobil qanaqa holatda menimchahu magistrallar ko'p shekilli yo'q e, -e hmm, e, uh -huh. uh, uh, u yerda yo'llari ham ko'pda типа uch etajli yo'llari borda o'shalarni aytapman lekin men tokioda yashayolmasam kerak chunki unaqa osmon opa binolar unaqa joyda yashash qiyin shovqin katta uh, reklama boshqa визуальный shum слишком katta unaqa joyda yashash qiyinroq menimcha aaytgancha mana uch etajli magistralli uch etajli yo'lni deb qo'ydingiz toshkentda de unaqalarni qurish mumkinmi yaqinlashyapmiz şey <laughs> a <Aa>, boshqa shaharlarimizda yo'q <laughs> u yo, narsa to'g'ri degan narsa de. emas aslida ha to'g'ri yaxshi so. narsa emas estakada degan narsa shaharni ichida umuman noto'g'ri narsa mm. ya'ni yo'l o'tkaz uh, yo'l o'tkazuvchi ko'prigi bu shahar ichida to'g'ri narsa emas mm -hmm, mm -hmm. lekin baribir o'sha taraf ketyapmiz ha biz masalan ko'prik kerak emas vaqtida yo' o'tkazgan yani, moshinalar uchun ko'prik qurilyapti boshqa qilinyapti hmm. samarqandda masalan hozir shuncha e, ekspertlar e, ham gapirib turgan joyida ularni fikrlarini nolga qo'yib turib o'zlari xohlagan bilganiq hmm. yo'l qurishyapti shunaqa hmm. bizda как раз shunga ketyapti masalan e, yegipetda ko'rgan bo'lsanglar uylarni e, domlar qurilganda yonidan estakada qurilgan ya'ni domlarni oha oynalari pastda qolib ketgan shunga hmm, hmm, hmm. uh, uh. Şün, yaqinlashyapmiz ya'ni yaponiyada no, burada... ham ba narsa ko'p uh, ikki uch etajli magistrallar ko'pincha yaponiyada ham bor bu uh, domlar yonida и u yerda yashaydigan odamlar uh, boy odamlar emas qanaqadir раздelение bo'lib qolgan и bu narsa getta paydo bo'lishiga olib kelgan magistrallar qanaqa qilib geta paydo bo'lishiga olib kelishi mumkin getani uh, birinchi tushuntirib uorish kerak nimaligini getta bu uh, asosan не uh, угро <laughs> <laughs> yashash darajasi past bo'lgan uh, al aholi qatlami yashaydigan kriminal uh, mahallalar desak mm -hmm. bo'ladi o'zi uh, bu yerda faqat yo'l sabab emas ya'ni o'sha joydagi muhit ya'ni osmonopar binolar Hmm. pastdagi shum sharoit yo'q atrofingizda faqat serый anaqalar binolar hmm. yoki yashilliklari kam bo'lishi mumkin atrofda faqat pastda mashina qo'ygan parkovkalar bilan to'lib ketgandir balkim shunaqa hududlarda baland binolarda odamlar bir birini tanimaydi ya'ni u yerda hmm. bir biri bilan siz masalan yigirmanchi etajga chiqib ketayotgan odamni tanimaysizda chiqib ketdi boshqa bo'ldi hech kim bir birini tanimaydi ya'ni bunaqa hududda kriminal oshadi ya'ni sharoiti bor odamlar bunaqa holatda yashagisi kelmaydi oynadan qarasa gaz avtomobildan chiqayotgan shum постоянно hmm. kechasi anaqa xullas har vaqtda sizga stressga tushiradi bunaqa holat ya'ni puli bor odam ko'chib ketadi bu joyga sal qiyinroq sharoitda bo'lgan odamlar keladi ya'ni arzonligi uchun bunaqa joyni narxi ham tushib ketadi hmm. keyin bu holatdan o'sha hududda bir xil qatlamdagi odamlar yashay boshlaydi şakil boshlaydishkshakllana boshlaydi va o'sha farzandlari o'sha atrofda nimalar o'ynab yuradi boshqa bo'ladi kriminal ortishni boshlaydi ya'ni har xil gruppalar paydo bo'ladi shunaqabor bu narsa bu haqida keyin o'sha birinchi katta minusi shu muhit e, baland baland binolarni ham qurish unchalik to'g'ri emas ya'ni bilsangiz g'arbda ko'proq past etajli to'qqiz etajgacha yetti etajgacha bo'lgan binolar quriladi buni sababi ham shu ichki iç, devorida masalan chiqib kelayotgan odamlarni siz taniysiz konnekt bor hamma bilan ha konnekt bor siz taniysiz boshqa bo'ladi и e, ularda nima ularda asosiy maqsad mix anaqa aralashishi har xil qatlamlarni aralash qatlam hmm. shakllantirish shakllantirish ya'ni u yerda faqat boy qatlam bir alohida yashab qolishi kerak emas chunki bu narsa ham noto'g'ri ta'sir qiladi hmm. shaharni tizimiga qachonki ular aralash bo'lsa shu to'g'riroq ya'ni shu tomondan o'sha shaharlar bu ustuvoranaqaroq barqarorroq <laughs> bizga nisbatan bizda ham masalan hozir qurilishni boshladi masalan baland baland binolar qurilyapti hozir paneldan ham quriashyapti şey boshqadan o'n besh etaj boshqa qilib pastiga qarasangiz faqat parkovka yashillik deyarli yo'q bo'ladi hozir masalan asosiy primer meni nazarimda sergelida yangi hayot bo'ladi yani, u yerda ham shu shuas faqat parkovka unaqa baland baland anaqalar binolar qurib tashlagan to'qqiz oldida Oldu metro bor ya'ni yangi hayotga bormasdan turib endi o'sha hudud shunga o'xshagan hududga aylanib qolishi ham mumkin ya'ni bu yerda o'simliklar ham deyarli yo'q borsangiz cho'lga o'xshaydi cho'lda тa qurib qo'ygan o'sha domlar turibdi ну по факту sergelida такой yashaganimda kechqurunlari chiqish chiqishgaja unchalik jelaniya bo'lmasdi so, lekin <laughs> anaqa sputnik degan joylarda daraxtlar o'simliklar aslizo'r u yerda da, da, da sputnikda ham yashaganman и e, zal o'sha yerda bo'lardi trenirovkadan chiqib aylanib yurardikda issiq payti ham u yerda klimat yedle, yedle. zo'r zo'r joy solqin да uh, eski domlar советский ikki etajli yogg'ichdan qilingan domlar ko'p yana keyin bizni uh, mikrorayon degan tizimimiz ham unaqa to'g'ri ishlaydigan tizimmas mm -hmm. ya'ni bu tizimni bitta katta minusi odamlar o'zini hududni o'ziga tegishliligini bilmaydi mm -hmm. tegishli his qilmaydi mm -hmm. ya'ni to'rt etajli bo'ladimi olti etajli bo'ladimi to'qqiz etajli bo'ladimi mana har xil хаотичный qo'yib ketilgan binolar bor masalan mm -hmm. bu qanaqadir yo'lni ham tashkil qilmaydida bu mm -hmm. gapingizni bolaman sputnikda bunaqa emas lekin masalan man bu rayonda yashaydigan bo'lsam o'sha ikki etajli yog'ochli domlar borku hmm. siz там uch kilometr nariyoqda yashaydigan bo'lsangiz ham man sizni taniyman i e sizni yaxshi taniyman kerak bo'lsa o'rtog'i ham malan yoningizdagi o'rtog'ingiz bilan тоест qiziquvchan bo'lishing şey, mumkinda просто <laughs> не <de, nie, gülüyor> unaqa emasda uh, taniysan bilasan и ko'chada kimdir qanaqadir musor tashiydigan bo'lsa gapiradi Ma man hayron qolganman типа sal nariyoqda sergili ko'chaga chiqishga qo'rqaman kechqurun soat o'n birdan keyin mana bu yerda hamma oybek metro короче sputnik anaqa o'sha ikki etajli yoqochli domlar ham ajoyib lekin и odamlar boshqacha bilasanmi lekin kal soqolli kishi kechasi sergiliga chiqish qo'rqaman degani g'alati eshitilar ekan u payt sochim bor edida shu qanaqadir ko'chani tashkil qilmaydi ya'ni odamlar bir biriga tegishli bo'lgan e, hissiyoti yo'q ya'ni e, o'sha uchun hozir masalan s birda bo'lgan voqealarni eshitgan bo'lsanglar e, pastdagi teasalarni karelarni buzib tashlashdi boshqa bo'ldi ya'ni egasi e, e, yo'q u joylarni ya'ni mana bu territoriyalar bor e, o'simliklar e, o'stirilgan boshqa hududlar bor lekin kimga tegishliligini e, bilmaydilar davlatniki davlat lekin unga qarashga mm -hmm. anaqasi yo'q sharoiti yo'q yoki vaqti yo'q undan shuni uh, qanaqadir yechim o'ylashni o'rniga shu uh, holicha qo'yib qo'yilgan ya'ni mikro rayonlarni minusi ham shunda mm -hmm. katta hududlar bo'sh qolib ketadi qarovsiz bo'lib hozirda bilsangiz chilonzorga uh, borasizmi boshqa yurasizmi dvoriga bitta kirsangiz ichi to'la parkovka bo'ladi hmm. ya'ni birov слеит qilmaydi u joy bilan uh, lekin uh, anaqa joylar bor masalan s hmm, ikkida alaski alaskini bu tomoni domlar bor u ham shu mikrorayon lekin o'sha yerdagi aholilar boshqacha yo'l tutishgan orqa dvori bor orqa dvorini sekin setka bilan yopishgan приватный qilishgan oldi tomonida faqat parkovkaga joy bor daraxtga ham tegishmagan kelishadi orqa tomoniga chiqib dam olishi ham mumkin orqa tomon dvor soya solqin ko'rganman ko'rganman shunaqa qilishganligini ajoyib bu ham o'zlari kelib topishgan yechim bo'lsa kerak bu ham masalan shu mikrorayonni minuslari shu katta minuslaridan biri shu bularni jonlantirsa bo'ladi qaytadan ishlatsa bo'ladi sal to'ldirib faqat tegishliligini bildirib bildirib to'ldirish kerak buyn bu uchun ularni boshidan qurish kerakmi yoki masalan mana hozir mana shunaqa priyom aytib berdingizki masalan mana agarda osmon osmonopar binolar ko'paysa getto ko'payadi logikasi chunki stressni yashagisi kelmagan odamlar ko'chib ketadi va sharoiti bo'lmagan odamlar ko'chib keladi bu shu bitta sепочка zanjir qanaqa qilib odamlarni endi shunga o'xshagan zanjir orqali shu mahallasidagi joylashgan hududga yashashga majbur kerak hududga qarashga majbur qilish mumkin ya'ni tabiiy holatda past etajli mikrorayonmi yo baland domlarni aytyapsizmi shu o'sha mana hozirgi mikrorayonlarni aytdingizku shular shular yo'q bularni buzmasdan hozir finlyandiyada katta primerlar bor <Bluetooth> bunga <yaineduba> shvetsiyada <supra� begotaseday>. primerlar <moanser> <manser> bor ko'p hozir unaqa yangilik emas masalan ular ham ularda ham mikrorayonlar bo'lgan to'g'rilab ancha normaga solib qo'yishgan faqat o'sha yashab turgan joyni binosini ozgina косметический remont qilinadi to'g'irlanadi agar bo'sh yotgan joy bo'lsa o'sha yerga ozgina пристройка дом qilinadi qo'shiladi u yerni ham balkim sotishar boshqa qilishadi ya'ni to'ldiriladi hududlar ichki dvorini более пrиватnый qiladi ya'ni ichki ko'cha ko'cha tashkil qilinadi yani mm -hmm. o, ya'ni o'sha mikrorayonni ichida yana ko'cha yo'q mikrorayonni ichida emas mana bu domlarni tashqari e, uh perimetr bo'yicha -huh. deyarli sal to'l qo'shiladi shuni hisobiga ko'cha bilan ichki dvor alohida bo'ladi mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. ya'ni siz ichki tomon deyarli sizda сразу tushuncha bo'ladi ya'niощущен o'ziziki mana shu dvor <laughs> mana shu yerda yashasangiz bo'ladi bolalar <laughs> bilan chiqib aylansangiz bo'ladi ha tushundim ya'ni qancha zichlik ko'p bo'lsa domlarni orasida ya'ni domlar <laughs> qancha ko'p bo'lsa va orasi <laughs> masofasi orasida qancha kam bo'lsa odamlarni o'zniki deb hisoblaydigan nima maydonchasi yo'q <laughs> uh, yo, endi unda ham qonuniyati uh, bor masalan faqat bir biriga sliшhkom zich qilib baland baland qilmaydi lekin past etajda masalan плотность oshirsa bo'ladida bu mikrorayonlarda keyin uh, mana bu hududlarni uh, hozir sbirdagi holatga ham alohida bitta sharoit yaratib baribir uh, bu спальный rayon bo'lib qolmasligi kerak ya'ni спальный rayon o'zi ham noto'g'ri narsa ya'ni bu rayonlarni ertaman ham kechki payt ham hayoti bo'lishi kerak hmm. ya'ni faqat ofisda odam faqat kunduzi bo'ladigan bo'lsa mikrorayonda faqat uxlaydigan odamlar kelib yashab ketadigan get, narsa bo'lmasligi kerak ya'ni u yerda yigirma to'rt soat hayot bo'lishi ya'ni kunduzi masalan o'shayeda ishxonadagi işte, odamlar bo'lsa kunduzi u yerda kafe boshqa restoranlar ishlasa işte, u yerda yana obodonlashtiriladi ha atrofi obodonlashtiriladi lekin unga ham qanaqadir qoidalar bilan guydbok ko'rsatilib uh, ya'ni shunaqa qilasan shunaqa qilasan deb normalar qo'yib qilinsa mm -hmm. to'g'ri rivojlantirilsa ancha bu rayonlar zo'r rivojlanadi ya'ni shaharni markazi ovqatlanish hududlari juda rivojlangan mm -hmm. tartibga solinsa dizayn kodlar bilan mm -hmm. tartibga solinsa bu hudud zo'r gullaydi mm ham -hmm. o'zi o'sha yerda yashaydigan odamlarni o'ziga ham maza bo'ladi ya'ni kunduzi ishdan kelib bolalar bilan sekin tushib kafeda o'tirib pastda daraxtlar ko'p aylanib yursa bo'ladigan holat bo'ladi ya'ni sharoitni faqat taqiqlash emas uni yo'l qo'yib faqat to'g'ri yo'l qo'yish bilan qilish kerak nima deydi to'g'ri to'g'ri hozir mana o'ylab ko'rsam ahamiyat beryapman rostdan ham sebrda mana kafelar ko'p joyda rostan ham aylanish yaxshi ya'ni bemalol aylanib yuradigan joy keyin undan tashqari bor o'tgan yerga moshina to'lib ketgan ya'ni o'sha logistikasini o'ylash kerak o'sha narsani o'ylagan vaqtinglar oh logistikasini o'ylash kerak ya'ni piyoda kelish uchun sharoit yaratilishi kerak moshina uchun o'tga yerga sharoit minus qilinadi ya'ni bu piyodalar ko'chasiga aylantirsa bo'ladigan holat bu joylar ya'ni kim kira oladi faqat yashash uchun yashaydigan aholi o'sha yerdagi kira oladigan holat bo'ladi chunki hozir ko'rsangiz торговый центр ochildi boshqa narsalar bo'ldi atrof maktab ochildi akademiya park bor ekopark hamma hmm. moshinada keladi birov piyoda yurgisi kelmaydi u bunaqa buna narsa ham noto'g'ri otib piyoda siz kolyaskada ozgina yurib ko'rsangiz o't olmaysiz uyerdan to'g'ri hmm. to'g'ri demak barselonaga o'xshab agarda mana shunaqa rayonlarni cheklasak to'rtburchak to'rtburchak qilib masalan o'sha sebrni o'zini agarda moshinalardan cheklab qo'ysa moshinalardan bo'shaydi u hudud va obodonlashtirish ham tabiiy ko'rinishda işte, ko'payishni boshlaydi ha tijoratchilarni o'zi qaraydi oldi tarafiga orqa tarafiga hmm, o'zi aholi zo'r logika ya'ni ofislar joylashgan joyda odamlar kunduzi yuradi u yerda ham hmm. baribir odamlar ofisda bo'lgani uchun kechka ham qachongacha kafe masalan o'sha aholini e, anaqasini eshitgan holda fikrini ular ham nimadan e'tiroz bergan kechki payt o'ndan keyin ham shovqin baqir chaqir yoshlar baqirgan urushgan boshqa bo'lgan yoki kimdir vыtяjkasini tepagacha tomgacha chiqarmagan anaqa e, e, restoranla kim hmm. oynasiga kirib ketavergan endi bunaqa holat ham bo'lmaydi o'sha qoidalari bilan qilinishi kerak mm -hmm. shunda mm hamma -hmm. baxtiyor hamma gullagan shunaqa narsa bo'ladi zo'r logika и mundoq o'ylab qarasam shaharlarimizda qo'llash ham uncha qiyin emas shu narsani просто ha bizda bo'lib ham hozir solqin ko'chalar o'sha joylar daraxtlar hali tegilmagan o'shunday qolsa bo'ladi solqin ko'chalarda o'ylab ko'ring atrofda ham turistlar ko'p bemalol piyoda ekoparkgacha keladigan holatlar bo'ladi гостиницаlar ko'p atrofda ya'ni xulosa qiladigan bo'lsak ofislar uh, joylashgan joylarda hozircha kafelar shundoq ham ko'p uh, shu deb doim 24 to'rt soat o'sha uh, hudud ishlab turgani uh, uchun kafelar joylashgani uchun kafelar o'zi atroflarni uh, obodonlashtirib turishadi shudeb u yerda aylanish ham uh, yoqimliroq va endi agarda odamlar спальный rayonlarda ya'ni o'sha mikrorayonlarda odamlar faqat yashaydigan rayonlarda ham sekin sekin kafelar paydo bo'lishni boshlasa se. nafaqat kafe har xil nima um, deydi uh, gul magazinlari ya'ni faqat mini marketlar emas har xil har xil servislar har xil servislar ochilsa ular o'zi sekin sekin u chiroyliroq bo'lsin deb odamlar ko'proq kelsin deb o'sha yerda yerdah birinchi o'rinda xavfsiz yoshadi ya'ni har bitta joyda siz uh, bilasizki odam qarab turibdi boshqa mm -hmm. narsa ya'ni ıı, kimsasiz bo'lsa mikrorayonlarda asosiy muammosi ham shu tegilmagan joylar ko'p kimsasiz joylar ko'p bemalol xavfsiz joy odamlarda xavf anaqasi ham oshadi darajasi ham ya'ni qanaqadir har xil odamlar mm -hmm, <laughs> bo'lishi mumkin ba'zida kameralarga ham tushib qoladi masalan kichkina qizlarni masalan olib ketib qoladigan yoki boshqa holatlar bo'lyapti bu narsa ham o'sha atrofdagi nima deydi hech kimga ge tegishli bo'lmagan hududlarni ko'pligiga deb o'ylayapman ya'ni katta hududlar bo'sh qolib ketadi qarovsiz qolib ketadi shu tomoni ham yomon ya'ni qancha ko'p plotnost bo'lsa odam atrofdagi ko'rgan tanishlaringiz ham hamma bir birini taniydi atrofda nima bo'layotganini bilib turadi ana demak sergelida ko'proq kafe ochilsa sani o'g'irlab ketishliksidan sergelida kafe juda yam ko'p lekan keyin yana bitta teskari tomonni aytaman ofis uh, ko'p joyda ham kechki payt hayot bo'lmaydi ah. ya'ni uh, birinchi misol anaqa uh, mustaqillik maydoni yonida hozir uh, buzilyapti ofis bor qanaqa uh, oq ok, bino edi uh, mustaqillik maydonini oldida oq ok, bino так uh, напротив anaqani na, biznes sentrmi ha o'sha biznes senter hmm, chorrahada ah, o'sha joylarda odam deyarli yurmaydi kechki payt yoki boshqa vaqt yursa kim yuradi ba'ziliigi bu tomonda yashaydigan aholi o'tishi mumkin unda ham qiyin chunki yo'lni kesib o'tish kerak avtomobil anaqadan sal qiyinroq o'sha hududlar kechki payt yoki boshqa faqat ish vaqti hayoti bor lekin kafe ham yo'qda ha bu yoqda hayot гостиницаi bor boshqa bor anaqa nima deydi o'sha hudud ham ozgina мертвыйroq ha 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 anaqa ekana bitta teshikni yopsang boshqasi ochilib qolar ekan buni yopsang boshqasi ochilib qolar ekan bu haligi bizni sovet shaharsozligini ozgina kamchiliklari bu tushunarli zo'r juda ham ko'p narsa bildim man shaxsan o'zim uchun masalan urbanizm urbanizmni bitta rostdan falsafadiy hozir tushunishni boshladim sizi tushuntirib berishlaringizdan keyin vaqtingizni ajratganingiz uchun kattakon rahmat sizga sizlarga ham rahmat bilimlar bilan bo'lishganingiz uchun rahmat ha tushuncha shakllandi shakllandi desam noto'g'ri bo'ladi shakllanishni boshladi man man buyeimizda bunaqa bo'lishi kerak shahar mana bu yerda mana bunaqa bo'lishi kerak deb endi har yurayotganimda mana bu yerda kafe hech bo'lmasa taksistsn sanga gapiradigan bo'lsa taksistga dars berasan tao bunaqa bo'lmaydi bizda bo'lgan <laughs> <da laughs> <podcast> bo'lganan <laughs> yo'llarni qursanglar bo'lmaydimi degand yo'l bo. kerak emas moshinani olib tashlash <laughs> kerak ta <tako. laughs> <laughs> umid qilamizki sizga o'xshagan urbanistlar shahar uh, qurilishiga ko'proq ko'proq hissa qo'shishni boshlaydi vaqti bilan shuning uh, uchun sizni sohangizda chin dildan chin dildan omad tilab qolamiz va rivojlanishini xohlaymiz va rivojlanishini xohlaymiz rahmat yana bir marta kelganingiz uchun kanallarga obuna bo'lishni esinglardan chiqarmanglar ha albatta yaxshi taklif uchun rahmat podkastga mazza qilib gaplashdik o'zim ham mazza qildim ochig'i zeriktirib qo'ydik manimcha sizni ab mazza qilib gaplashdik har xil mavzuda og'zimiz chia shunaqami hunaqa qilib o'tiribmiz buerd rahmat rahmat kattakon <laughs>